Assalomu alaykum kanalimizni hurmatli obunachilari. Bugungi rolikimizda Urganch tumani, ya'ni Райцентр bozor bilasizlar-ku. Райцентр bozordan to'rt 8 kilometrdan keyin yana shu skladlarning orqasida bir joy o'rin chiqadir, hurmatli obunachilar. Joy o'rinni bahosi мут. Ishonaveringlar, dima мут emasda, ish qilib 2000 kvadrat narsani 2000 kvadrat narsani 450 million deb o'tiribdilar. Oxirgi bitta yeri deydi, lekin ustidan yana 1-2 so'm kelishtirsa bo'ladi. Bahosina gap bo'lishi mumkin emas. Bahosi zo'r, hurmatli obunachilar. Ham самый главный dokumenti bor. Dokumenti to'g'ri ustunda. Nima deymiz? Места si zo'r, gazi bor, свет i bor, suv ham bor, sal ariroqdan tortib kelish kerak, endi скважина bilan qilsa bo'ladi faqat. Agar dim водопровод kerak desangiz, shundan tortib kelsa bo'ladi. Hech qanday muammosi yo'q. Hurmatli obunachilar, самый главный dokument oda o'tadi vach. Oda o'tadi. Oda ya bir pulingni ber, 20 kundan keyin dokument chiqadi, 30 kundan keyin dokument chiqadi emas. To'g'ri ustunda borib oda o'tirilib olaveriladi. Hech qanday dokumentini muammo emas. Yine shu здания ning orqasida hozir borib, shu здания ning угл idan inshallah ko'rsatib tushirib ketamiz. Hurmatli obunachilar, местоположение si zo'r. Bu joyimizni agar joy qurib sotsangizlar ham bo'ladi, shuni olib qo'ysangizlar ham bir yildan keyin, hozir masalan 450 million so'm-ku, bir yildan keyin bu narsalaringiz 600 million, 700 million atrofida bo'ladi. Так что мне важно, iloji bo'lsa qo'ldan chiqarmanglar. Hurmatli obunachilar, videoni boshlamasdan oldin joy o'rin qidirib yurgan donishlarga yuborib qo'yamiz ham bir layklarni bosib, xudo xohlasa videoni ko'rishda davom qilamiz. Qani ketdik esa ichalari bilan bir tanishib chiqamiz. Undan oldin bir gap aytib o'tchakman, agar kimda kim ko'rsatgan sotchak bo'lsa, bemalol bizning kanalimga murojaat qilishlari mumkin. Sotsa yordam qilamiz. Endilikda bizning kanalimizni YouTubedan tashqari Telegram bilan Instagramdan kuzatishlaringiz mumkin. Ular ссылка larini YouTubega chiqqan har bir videoni kommentariyasiga tashlab boramiz. Kirib подписка qilib qo'ysangizlar, xohlasangizlar Telegram, xohlasangizlar Instagram. Qani ketdik ichalari bilan bir tanishib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, yangi aynan shu yo'lni ustidan ko'rsatdik. Так, yine shu yo'lni usti. Yine shundan shu здания ni tenidan kirib kelasizlar. Здания ni полный yo'l bor bu yerda. Hurmatli obunachilar, yo'lni yana bir 60 metr deyin bor. Bu yerda ham joy o'rin bilan ko'rgan bo'lsangizlar, bu tarafidagi joy o'rnimiz dim bir zo'r tushgan. Xohlasangiz joy qurib sotsangiz bo'ladi, yo'q desangiz o'zingiz olib qo'yib bir ishlab chiqarish qilasizlarmi yo olib qo'ysangizlar ham mulk, hurmatli obunachilar. Ham bahosi arzon. 2000 kvadrat, hozir bilasizlar, joy o'rin problema bo'lib ketdi. Yine joy o'rin. Dokument bor 100%. Bunda уже yine qurilishni boshlabdilar ham birovlar. Bu vajimiz yine забор lar o'ralgan. To'g'ri свет i bilan gazi eldinda. Suvini ham tortib kelsangiz bo'ladi. Sal ariroqdan ham xo'jaliklar bor ekan, shundan tortib kelsa bo'ladi. Endi bak faqat скважина bilan olsa ham bo'ladi. Vajimizni aytib o'tganning, hurmatli obunachilar, 2000 kvadrat joy o'rin, 3000 kvadrat зеленый zonasi bor, ya'ni bog'roq, shu yonboshlarini bog' etib berilgan. Ana olib turib shu ishi joy o'rin-ku. Yonboshingizga ekkib, dezib hech kim hech narsa olmaydi. Shunda undan ham birovlar boshlab qo'yibdi. Shundan shu o'rtaroqlara adashmasam hech kim hech narsa ololmaydi. Shunda desa зеленый zonasi отдельный 3000 kvadrat metr. Dokumenti taq 100% to'g'ri, adlaringiz o'tadi. Пока natural bo'lib turibdi, turar qilish ehtimol. Endi turar qilib olsangiz bo'ladi o'zlaringiz. Hurmatli obunachilar. Enang. Забор bilan o'ralgan, uzunasi 60, buni yana 33,5. Enang. Endi bilasizlar, bu nima o'zini o'zi o'ralmaydi. Bunga masalan bir 100 million, 80 million atrofida pul chiqadi. Hech kim dokument yo'q narsa, yo'q narsaga kelib bundan здание qurmaydi, bundan забор qilmaydi. Aytchakim, joyimizni, joy o'rnimizni dokumenti bor. Hech qanday без dokument narsa emas. Xohlasangizlar, shu yerda bir etajli joylarni qurib, o'shani o'rtadan bir ko'cha ochib turib, joylarni bir-biridan qaratib, полный joy solsangiz bo'ladi. Joyimizni eni. 33,5 metr, hurmatli obunachilar. Ya shunday narsa qaranglar, birinchi chetdan 60 metr bo'ladigan bo'lsa, 7 metrdan 9 tushadi uzunasi, lekin orqasida законный ташкентский soladi. Har qaysi bir 10 bo'lganda 200 kvadratda bo'ladi, lekin 9 200 kvadratdan ko'p bo'ladi bundan 9 solsangizlar. Hurmatli obunachilar, bahosini eshitib hozir do'nalib tushasizlar. Bahosi 450 million so'm. 450 million so'ma, masalan, bir 10 bo'lgan taqdirda ham 45 million so'mdan har bir 50 million so'mdan har bir 200 kvadratni yeri chiqib turibdi. Üstüne ketar ham bir 150 millionning joy 200 millionga tushadi. Beladan masalan 280-300 million sotsa bo'ladi. Shunda desa gazi, suvi, свет i bor. Hech muammosi yo'q, hurmatli obunachilar. Oldindan shuni ko'cha qoldirsa bo'ladi. И bu tarafdan ham ko'cha qoldirsangizlar bo'ladi. Hurmatli obunachilar, nima, shu bilan bu joy o'rnimizga bag'ishlangan rolikimiz o'z nihoyasiga yetib borayotir. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, kanalimizga подписаться qilishni unutmanglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, shu layk, kommentariy kutib qolamiz. Kimki neki ish boshlagan bo'lsa, hammamizni boshlanishimiz xayrli bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Keyingi roliklarda sog'liqda, omonlikda ko'rishguncha deb qolamiz. Hammangizga yaxshi kun, to'y tomosha bo'laversin, hurmatli obunachilar. Layklarni gumburlatamiz, firmalardan kommentariy yozib qoldiramiz.